Assalomu alaykum hammaga. Kulinariya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan uy sharoitida juda ham mazali, yumshoq chiqadigan tvorog tayyorlaymiz. O'zim har doim shu usuldan foydalanaman. Tayyorlash juda ham oson. Birinchi bo'lib qozonga yoki shunaqa tegi chetlari qalin idish bo'lishi kerak. 2 kilo qattiq sovib olamiz. 2 kilo manda 2 litr emas. Tegini past olovda qilib yoqib qo'yamiz. Baland olovda qilmaymiz, chunki oqsil birdaniga zardobdan ajralib, quruq tvorog bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa 25 minutdan keyin zardob ajralishni boshlagandan keyin yaxshilab aralashtirib oldim. Issiqlik hamma joyiga teng taqsimlanishi uchun yaxshilab bitta aralashtirib olamiz. Yana kutamiz, 5 minutlardan keyin qaynashni boshlagandan keyin 2 daqiqa kutamiz va tegini o'chirib 5-6 soatga to'liq sovuguncha qoldiramiz yoki kechasi bilan qoldirsak ham bo'ladi. Qatiq menda 3.1% lik qatiqdan foydalandim. Agar yog'siz qatiqlardan foydalanadigan bo'lsangiz, tvorog oz chiqishi mumkin. Shuning uchun yog'liroq qatiqdan foydalangan yaxshi. 6 qavat marli qo'ydim zardobidan ajratib olish uchun. Shunaqa usulda ajratib olamiz. Shunaqa holatda bu narsaga ilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Yaxshilab zardobi tushib ketishi kerak. Men ustidan og'roq bankaga suv solib bostirib qo'ydim. Va shu holatda 2 soatga qoldirdim. 2 soatdan keyin mana zardoblari tushib ketdi. Mana zardobi ham tiniq bo'lib chiqadi. 1 litr 200 ml zardob chiqdi. Buni tashlab yubormaymiz, har xil narsalarga ishlatsak bo'ladi. Pizza xamiriga, yoki nonga, bulochka, oladushka, blinchiklar pishirsak bo'ladi yoki o'zini ichsa ham zardob juda ham foydali. Tvorog o'lchab olamiz. Boya aytganimdek, qattiq turiga va yog'lilik darajasiga qarab, har xilcha miqdorda chiqishi mumkin tvorog. Menda bu safar 2 kilo qatiqdan 558 gram tvorog chiqdi. 1 litr 200 ml sivirtka chiqdi. Tvorog juda ham yumshoq, juda ham mazali bo'lib chiqadi. O'zini shunda shakarsiz yesa ham juda ham mazali. Har xil sirnikilar yoki har xil pishiriqlar, bulochkalarga ishlatsanglar bo'ladi, juda ham mazali tvorog, bolalar uchun ham juda foydali. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Kanalimizga obuna bo'linglar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar.